Hurmatli kanalımız kuzatuvchilari, aytaylik bir fuqaro bankdan ma'lum bir muayyan bir maqsad uchun bank kreditini oldi va mana shu kreditni o'z vaqtida to'lay olmadi. Tabiiyki, bunday holatda bank muassasasi mana shu fuqarodan bankka yetkazilgan qarzdorlikni undirish masalasida fuqarolik sudlariga murojaat qilishadi. Fuqarolik sudining qarori qabul qilingandan so'ng aytaylik, mana shu fuqaro bankka umumiy miqdorda shu foizlari bilan birga hisoblaganda 20 million so'm qarzi bor. Fuqarolik sudi mana shu 20 million so'mni fuqarodan bankni foydasiga undirish haqida qaror qabul qilindi. Mana shu qaror ijro qilish uchun majburiy ijro byurosiga yuborildi. Qaror bo'yicha mana shu fuqaro bankka 20 million so'm qarzi bor. Lekin diqqat qiling, lekin bankda mana shu fuqaroga nisbatan foizlari to'xtatilmagan. Foizlari qo'shilib bormoqda. Sud qarori bo'yicha fuqaro 20 million so'm qarzi bor. Agarda fuqaroning o'zi bank muassasasiga borib qarzdorlikni yopaman degan taqdirda, aytaylik, bank muassasasi sizni qarzingiz 22 million, 23 million degan mazmunda pul summasini mana shu qarzdorga aytyapti. Mana shu holatda qanday yo'l tutish kerak? Kelgusi videolarimizda ham mana shu holatga qonunchilik asosan batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Bizning kanalimizni kuzatishda davom eting.